Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, mana bugun biz gollar lolalar ekish bo'yicha yana tavsiyalarni o'rtoqlashamiz. Mana yer tayyorlash jarayonlarini ko'rib o'tdik, endi mana ekish jarayonini ko'rib o'tamiz. Mana ekish jarayoni mana hozir bu ekib qo'yilgan mana. Mana ko'ring mana. Mana ekib qo'yilgan mana hozir mana. Lolalar ekilgan. Mana shu ekish jarayonini biz ko'rib o'tamiz. Balabog' shaklida ovalamiz buni. O'ta mayda mayin qilib yerni tayyorlab olganmiz, qarg'oq qo'yganmiz buni. Mana shuni ko'p qilganingizda deb tutamiz. Chunki bu saf qattiqroq bo'lmasa, ularga ekish jarayonida tuproqchilik tushib ketadi. Metrni qo'yib olamiz. O'rtasiga qo'yamiz mana. O'rtasiga qo'yib. Lolalarimiz. Shunaqasini qovlaganimizda mana buni ajratib qo'yganmiz, katta-kattasini yirigini. Buni 10 kun oldin nimalar bilan dorilab olganmiz hammasini. Dorilari bor o'zini, dorilarini nima? Birinchi margan sopka bo'lsa, margan sopka bilan dorilab olgan maqsadga muvofiq. Margan sopka juda qulay va yaxshi vosita hisoblanadi. Margan sopka bilan biz solib, bir soat ushlab, keyin buni quritganmiz alohida. Buni quritish jarayonida optovda yoki bir issiq joyda saqlab bo'lmaydi. Yaxshilab quritib olib, keyin salqin shobada kiradigan joyga, salqin joyga qo'yib qo'yishimiz kerak. Shunda lolani piyozlarga ziyon yetmaydi. Endi mana ko'p chiqamiz.
chiqish jarayonini mana olamiz buni. O'zimizga qulay qilib olib. Endi ikki kishi bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bittasi sop turadi, bittasi mana odam qo'lib turadi. Mana bu lelenkani mana metr qo'yganimizning asosiy maqsadi mana bu yog'i, mana men buni ko'rsatdim. Bu yog'i 15 santimetr mana qo'lida. Tegiga. Mana 15 santimetr mana. 15 mana. Yeniga 15, bu yog'i bo'yiga 10 santimetrdan ekamiz. Bunda lolalarimiz juda normal joylashadi. Me'yorida joylashadi. Mana hozir ekish jarayonini ko'ramiz. Jarayonni ekamiz. Bosqamiz. Yerimiz juda yumshoq. Sal-sal chetini qimirlatsak, ichiga to'qib ketmaydi. Mana bir chetdan ekamiz. Mana tashlash jarayoni mana. Mana urug' ko'chat ketdi. 15 mana hozir ko'chatimizni ko'rib ko'ramiz. Qancha tushayotgani. 15 santimetr atrofida tushayotgan. Hozir u yuqorida ko'tarilib turgani uchun 15-20 santimetr chuqurlikda ekishimiz shart. Mana bunimiz 22 santimetr uzunlikda qilingan bu. Shunda qo'llaganda ekkanimizda mana ekkanimizda uje 15-20 santimetr chuqurlikda ekadi. Buni mana bari ko'rib o'tamiz. Yana qo'llarimizni qo'lqoplarni kiyib sanitar gigiyenaga rioya qilgan holda ekishimiz biroq yer qo'lni yoraveradi 10 santimetrdan qo'lyapti. Ko'rinadimi? Mana 10 santimetrdan mana. Sal yaqinroq. Mana mana bu 10 yaqin mana uni ko'rsat, qizil ko'rinmaydi. 10 santimetr. Mana 20 ga bosamiz. Yaqinroq. Mashinga yaqinroq ol. Mana bu 20 santimetr mana. Bosamiz. 10 dan boshladik. Shunda orasi 10 santimetrdan bo'ladi. Ko'chatlarimiz joylashadi. O'ttizdan bosib 10 santimetr 10 santimetrda bosib ochib sop ketaveramiz ko'chatlarimizni. Mana shu tartibda ekiladi. Mana hozir ekilgan bolalarimizni qilamiz mana. Ekilgan. Ustini arlari suyushga moslab qo'yamiz. Shuning bilan ko'rsatuvimiz ko'payasi yetdi. Salomat bo'ling.